Yil boshidan bugungacha birgina Surxondaryo viloyatida 170dan ortiq yo'l transport hodisalari sodir etilgan bo'lib, oqibatlari turlicha yakunlangan. Yo'llarda o'rnatilgan kameralar, tezlikni aniqlovchi radarlarning vazifasi ham mana shunday baxtsiz hodisalarning oldini olish uchundir. Ammo Voxaning Dinov tumanida 3 aka-ukalar yo'l chetida turgan radarning qo'shtirnoq ichidagi yo'lini ko'rsatib qo'ymoqchi bo'lishdi. Holat qanday yakunlandi degan savolga esa hozirgi lavha orqali javob topasiz. Dinov tumanida yashovchi 3 aka-ukalar o'zlarining boshqaruvida bo'lgan Nexia rusumli avtomashinada harakatlanib ketayotib, mazkur tuman hududidan o'tuvchi M41 avtomobil yo'lda o'rnatilgan avtokom rusumli tezlikni aniqlovchi radar moslamasiga ko'zi tushadi. Maqsadlari o'zlariga ma'lum yigitlar uni turgan joydan qo'zg'atib olib chiqayotgan vaqtida xodimlar yetib kelishdi. Tortishuvlar ham uzoq davom etdi. Shu kunning o'zida Dinov tuman ichki ishlar bo'limi mas'ul xodimlar tomonidan surishtiruv ishlari olib borildi. To'plangan hujjatlar qonuniy to'xtamga kelish uchun Dinov tuman jinoyat ishlari bo'yicha sudiga taqdim etildi. Radar qo'ygan joyimdan bu betga to'xtaldi. To'xtagan vaqtda men o'sha yerda radardan 100 metr buyoqda, chetroqda qorovul bilan o'sha yerda shiponi qorovuli bor. Mashina to'xtayapti, keyin e'tibor berib qaradim, qorovul ham ko'rdi uni. O'sha vaqtda keyin tushib tushyaptilar-da, oldidan tushyapti, mashinaning oldidan tushib, bu betga yugurib o'tyapti-da, radarni turgan, ishlab turgan radarni olyapti-da, ko'tarib, sudrib, olib chiqib, mashina ortib ketmoqchi bo'lyapti. O'shandan keyin men yugurib chiqdim, "Ey, nima qilyapsizlar?" deb yugurib chiqqanimdan keyin, mana xolisim guvohiman bor. Shuni yugurib chiqqanimdan keyin, meni shuni ko'ryapti-da, o'sha avtomobil o'rtasiga shuni qo'yapti-da, indama, qo'lini qoqib bu betga o'tib kelyapti. Ikkinchi tomon ham o'zini haq sanamoqda. Holatning huquqiy oqibatini o'ylamay bu ishga qo'l urgan aka-ukalar radar ariqqa yiqilgani uchun yaxshilik qilib chiqarib qo'ydik deyishyapti. Kutilmagan holatda tushunmovchilik bo'ldi dedi. Degan ishimdan pushaymonman. Men bilganim yo'q bu darajada bo'lib ketishini. Yo'l qoidasiga rioya qilishini, xodimlar bilan tortishmaslikni bir yaxshi ibrat olishni ko'ramiz endi. Mana radarlarni vazifasini bilasiz. Nima vazifa maqsadi qo'yilgan? Tezlikda inson shu odamlarga bir ana bo'lmaslik uchun ziyon yetmaslik uchun. Holat o'rganilib chiqilib sud hukmi o'qildi. Sud ish hujjatlarini o'rganish uchun quyidagi mazmunda qaror qabul qiladi. Huquqbuzar Ro'ziyev Abdurahmon Fozilxonovich O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183 moddasi va 195 moddasi nazarda huquqbuzarlikni sodir etganlikda ayb topilsin. Unga O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi 183 moddasidan 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi, 195 moddasidan 10 sutka ma'muriy qamoq jazosi, ma'muriy javobgarlik kodeksining 34 moddasi asosan tayinlangan jazoni yengilroq og'irlarni qoplash orqali uzil-kesil 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin. 3 aka-ukalarning har biriga 15 sutkadan ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. Radarlar mavzusida bizda yana bir savol tug'ildi. Bugunda Surxondaryo viloyatida nechta radarlar o'rnatilgan va ulardan tushayotgan mablag'lar qayerga sarflanyapti? Hozirda Surxondaryo viloyatida M39, M41 avtomobil yo'lida va ichki ko'chalarda tuman hokimliklari bilan hamkorlikda va jami bo'lib 34 ta tezlikni aniqlovchi radar moslamasi faoliyat olib bormoqda. Bu radarlarda aniqlangan qoidabuzarliklardan tushayotgan mablag'lar albatta respublika budjetiga tushadi. Davlat budjetidan yoki mahalliy hokimliklar tomonidan o'sha budjetdagi mablag'lar o'zi taqsimlanadi. Qancha mablag' tushgan o'sha radarlarda aynan Surxondaryo viloyat bo'yicha yil boshidan bugungacha? Yil boshidan hozirgacha 62 milliarddan ortiqroq summa o'sha huquqbuzarliklar aniqlangan, shuncha summa jarimalar belgilangan. Aslida o'sha jarimalar emas, maqsad yo'l transport hodisalarining oldini olish. Mana masalan Surxondaryo viloyatida bugungi kunga qadar 173 ta yo'l transport hodisasi sodir etilgan bo'lsa, 64 nafar insonni barvaqt bevaqt olamdan o'tgan, vafot etganligini kuzatishimiz mumkin. Demak, o'sha avtoavariyalarni biz borib so'rab, surishtirib, muhokamasini qilib, kelib chiqish sabablarini o'rganganimizda asosiy sabab tezlik natijasida ekan. Bugun viloyatning ko'chalarida, avtomobil yo'llarida tezlikni o'lchovchi, uni nazorat qiluvchi moslamalar kerak. Muqaddas Panjiyeva, Xolmat Kimatlayev, Zamin Online axborot tahlili dasturi uchun.